Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Jobirxon Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Obunachilarimiz bugungi 11 dona. Sarig'idan, qorasidan istagan aka-ukalarimizga bunaqa polpoq-polpoqlaridan istagan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz mana qo'chqorlarimizni. Narxlari o'ta qulay bo'ladi sizlar uchun. Bir joyga istagan aka-ukalarimizga narxi 4 million so'mdan, доставка si ham ichida, vodiy bo'ylab bir joyga bo'lsa 4 million so'mdan ketaveradi mana qo'ylarimiz. O'ta чёткий variantlardan istagan aka-ukalarimizga zo'ridan mana yeb ichishlari ham tiniq, o'ta polpoq qo'ylarimiz. Istagan aka-ukalar go'shtdor qo'ylar, kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. O'ta zo'ridan Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida turibmiz. Yosh oyliklari 7-8 oylik atrofida, bo'ylari 75 плюс. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqarsin, nomerlarini qoldirib o'taman. O'ta tiniqlaridan istagan aka-ukalarimizga. Buni qo'ylarni qaranglar, unikallaridan mana. O'ta zo'r hammasi, o'ta tiniqlaridan. Istagan aka-ukalarimizga aloqaga chiqib, telefon qilib nomerlarini qoldirib o'tamiz. Narxlari o'ta qulay bo'ladi. 4 million so'mdan, доставка si ham ichida mana qo'ylarimiz qarang. Toza rangi tozalaridan, qoni tozalaridan istagan aka-ukalarimizga mana. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Salomat bo'ling, obunachilar.